Assalomu alaykum hurmatli YouTube ko'ruvchilar. Assalomu alaykum Qadamjoy Жаңылыктары YouTube kanalining qatnashchilari. Bugun biz Po'latxon oila hukumatining tog' o'rtasida joylashgan bir xonadondamiz yubilada. Atajonov Sharifjon aka, to'g'ri aytdimmi? Kechirasiz, Kamiljonov Sharifjon aka bizning uyda xonadondamiz. Bu kishi bizga жаңылыктарын aytib жатат. Bu kişinin aytısı boyunca gümindi bu akaçen koldangan emas, hazırgi kezde gümün koldandı. Aytып ötüň. Mana mevasini qarang. Mevalari badam ekan bular. Shoxlari unchalik bo'lmasdi. Mana mevasini qarang, katta bo'lgan. Mana katta bo'lmasdi. Bir yil o'sha gümün sepgandan keyin mana shunaqa katta o'zgardi degan, ha? Cho'ngaydi. Mana shu badamlar. Juqa pochoq badam. Juqa pochoq badam. Bu былтырғы гүмін сеппегениңиздеги айырма? Айырмасы тең катта болды. Тең бирар чоң болды. Былтыр o'sha mevasi da ko'p bo'ldi. Mevasi ham ko'p bo'ldi. Keyin mana shuni yarimcha bo'lardi. Hozir qarang shunchalik cho'ng bo'ldi. Cho'ng bo'ldi. Nake bu akamning aytishi bo'yicha o'ta o'zgarishni yaxshi bilibdir. Dag'i ayteringiz. Mana kartoshkalarga sepdik, mana kartoshkalar zo'r, xudo xolasa. Hali suv berganmiz kartoshkalarga. Mana olmiyor bu mevadan bu deparada hech kimda yo'q. Buni mevasi kurupdi. Nimasi? Formasi kak xurmo bo'ladi, xurmodaqa. Korolevskiy tilli xurmodaqa bo'ladi. Rangi qizil gilosaqa. Baliq setaqa gilosaqa korичневый bo'ladi. Qaysi meva dedingiz? Olmiyor. Olmiyor deb aytilayotgan. Ichini yorsiz sariq bo'ladi. Kak qovundaqa. Handaliya qovundaqa sariq bo'ladi. Handaliyda hidini beradi. Qaysi mamlakatdan darog'i? Buni men ham bilmayman, bir chetdan olib berishgan. Kelishgan ekan, hozir o'zlarda yo'q. Men bundan ko'paytirdim mana. O'ta yaxshi. Ukropdi deb o'yladik. Usul. Mana ukroplarga ham cheyib chiqibdirlar. Biroq onlarga yoqmadi. Nega onar yaxshi-yu? Onarni bersa olib ketdi. Onaringiz borib ko'rayligida ko'ktayotgan bo'ladi. Bu ana yo'q, onalar sovib ketdi. Mana cho'jalarga dag'in gummin suv beribdir. Bu akamning daraxtlari o'ta so'nin, bog'bon, dehqonchilik bilan alektinat. Demak, cho'jalarga dag'in gummin suv bergansiz. Bankatlar qo'yib, mana hozir oz qoldi. Mana Qilib qo'yasiz. Ashab kelib tushiradi. O'zlari kelib ichadi. Manaki, gumminni tayyorlab qo'yibdir. Barakalla. Bitta son. Qancha turli tovuq bor? Tak, mallar bir juma bo'lib qoldi. Bir juma. 2 yillik jo'jaon, ular o'zi 15 jumasini qoldi. Yana 7-8. Jersi qo'roz bor ekan-a? Buni nima naslchilikka olib keldim. Paroda olishga. Qayerdan oldingiz? Bir O'zbekistondan olib kelgan ekan. Qora shahzodani bir tur ekan. Bitta son ekan, yaxshi. Ulanbek. Жаңылык. Ulanbek men unga buni quydim. 4 kilo shakar aralashtirdim. Suvga shakar, Suvga mana sahar, karshir. Mana karshir. Ichida nima turibdi, mana shulangisi. Ashuna podkorimka qilyapman-da, mana. Gilas emas. Ya, so'ljandimi? So'ljandi. Begumisdi. Hayır. Bu ağızın yaxshi bir жаңылык ekan, o'sha so'ljandarda shu bilan bog'itdir.
Kuniga ertalab vaqt ko'rib turibman. Ertaman tashganman-da. Hozir men shu yerga cho'r bordi o'zlari. Ko'paytirib bordim. So'ljanni jo'nela suv bilan sug'orib yurdik, siz bu shakar suv qo'shdi. Bir yerda o'zi qanday deysiz? Organizm o'zimizdan shu organizmda quruq choy ichgandan shokolad necha mazza bo'ladi-ku. O'ta son so'z aytdingiz. Ularga shunday shakar napat ko'rimcha qilyapman-da. Ayirmasini bildimda 3 kunda bildim. Raza katta bo'lib ketadi, ochib ko'rsatib beraman, to'masini. O'sha tatib olasiz. Naki Sharpjanning kazin So'ljanlariga keldik. Bu jangi. Ana chuvalchang. Barakallah, ishingiz omad. Ana aytganim. Ishakcha vaqt. Qorin nolatirib. Hattam cheri bo'lsa kerak. Yaxshi boqibmanmi? Xafa qilmanmi? Qo'yibdir-a? Qancha kilogramm oldingizda? Tortmadiku shu 8 kishida bergan. Qancha 10 kilodan chiqadi? Teng barobar ko'paytibdilar. Ha, 10 kilodan chiqadi. Buni ayra bu yoqqa. Qarab ketaman. Kuniga chizak qo'shib o'tib shahar. O'tib borar ekan. Nari borar ekan. So'ngqilingiz bo'lganlar, So'ljan o'ta yaxshi. Sen o'ynab yurgandan uxtab жатқан bu So'ljan 4 soat ishdi. Sonun shuna sunmaysiz bardingizlar. Ayirmasini aytadi. Janidagi turgan Aybash Ulanbekdan jan olib salgan. Aka istajashda deb aytadi. Ayirmasi O'zbekistondan kelgan menen, Qozog'istondan ayirmasi. Bulag'az hozir o'ta yaxshi so'z aytdi. Bardiq narsani jib tashlaydi ekan deb. Qari nechagilar berdim dedingiz? Qassoblardan deydi, qari nechagi o'pka yuraklar olib kelgan edim deydi. Ortiqchani berdim, shonda jib tashladi deydi. So'ljan chinile bardiq narsani yeyotgan, tosh, shisha, stiklo, anan plastik boshqa bardig'ini jeb qo'yayotgan. O'ta yaxshi foydali biznes. Bu katta bo'lganning farqini men o'sha mana ichida danegidan ko'rdim-da. Danegi yomon cho'ngda. Danek katta bo'lgandan keyin Buga gumin sepdi. Bo'lmasa, bir marta sepilgan. bir jo'li. Mana onundan biyaga shu uni biyaga sepgan. Onlar yerda 15 kun ayirmasi bilan keyin sepgan. Mana shu sepilgan. Ko'rishlar bu. Qancha soatlik gulashingiz? Bardig'i. 30 soatlik gulasi bor. Chereshnya. Yaxshi foyda ko'radi. Bizning sunimiz bilan bu baykaviz gumin sevib ko'rdi. Eksperiment. O'shancha bir 10 chiqat o'xshaydi, 10 tüp. 10 tüpga gulasga gumatdingiz. 1 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 Başta jiygendeylar. Tüpga sevibdir hozircha. Namasi qanday bilindi? Ayirma danegi katta. Ichidagi bo'lganagi mevasi bo'ladi. dan cho'ng'oygan mevasi bo'lib, anan kilaga ko'p degan sunishda tatbiq eksperiment izlenuvchan o'ta yaxshi izlanib sevilibdi. Ki ayirma, o ayirmasi bilan az bilamda. Mana 10 ayirma. Bilinib turadi, ha? Ha, bular mayda mana. Maydaroq. Septim bularga. Keyin katta 10 kundan ko'p qoladi. Janolarga qaraganda biroz mayda. Shunday-ku? Ha, mayda. Bu narida
Özgöçe öyle kadimgidey su karıp ölüp septiniz. Minde. Litrege bir provka 30 miligram. 1 litrini 250 Ayırma keyin yapılmagan ki tarıştırma doze. Bilgence alargan turut. Şuna bolar. Qanday? Ana sepilmagan jere. Gumin logan jeller mıntıp kızarıp ertep pişet. Ertep pişkin demek kilogram az boluşu mümkün. Gumin sevgen jeller kızarışsagan jok, danege bolup turat. Dar selgeni meydarak bolup turat ken ha. Mek ayırmaz bilinip turat şimdi öyle. Nake. Sen menen seyil ayırmaz men tutarın. Emin ulgan tas bir. Kagan seyle çok. Ha, 10 günden gün bağa septiniz. Жақсы. Bereket versin. Pışkanda daha kelip tartadi. Urmatуу güminçiler, urmatуу o'sha bag'bandlar, sizlarga gumin, vertera guminni sunushtaymiz. Kambiza jarayon, Oblast jarayonining Po'latxon ayыл hökümeti жаңы аталышы мурдакы айыл hökümetinin Халмен Жең айылынын Эмилжанов Шарипжан аканын багында көрсөтүп бардык. Айырмасын билдиңиздер, мату багбан. Гүмин алыңыздар, гүмин пайдаланыңыздар. Канчалык багыңыздар болот, канчалык эгин тигиниңиздер болот, өтө пайдасы сунуштайбыз. Төмөнкү телефондорго заказ берсеңиздер болот. Кажеке айтсаңыз, багбарда гүлас күлдөйт, мөбәс аз болуп да, издешил экен жигер. Чандырай жок, аслында. Аңа төсү болуш керек. Сары гүласты ар битте шоқы болса ham bo'ladi. Yo bu bitta gulosga ketib sarisi 2 bo'ladi. Mana sari gulos bu turulangan mana. Mana mevasi. Shundan changlagan. Buni o'zini shalay bir tupda ulab qo'yding. Ulab qo'ydim. Yaxshi eksperiment. Mana bu yerda sari gulos bor-da. Sari gulos bor. Buni uydan ekan, ha? Buni yonida guloslarda qarang. Kaliga ushlagan. Mana bu yerda sari gulosni ikki shox bor. Alg'i sersa. Sari gulosni ulab changdashganga yordam berar ekan, ha? Changdash qaynaydi-da bu. Changdashusiga yordam etgan. Mana mana ular ham o'tdi shunday. Bundan chang mana ketdi ham shundan changlab. Qo'rin rosa ko'rinar ekan-da svetda. Qo'rin suv ochdimda. Ana bunga yoqsam ekanda kunji ham ko'rmasa kerak. Seversin, maşallah, maşallah. Bu 10 orasiga bir 10 tupga bir tup bo'lsa, o'zi teng bo'lish kerak. Je bo'lmasa, bitta shoxga ulab qo'ysa bo'ladi ekan, ha, bunday. Har bitta kichikroq shoxiga ulab qo'ysa, o'sha yetadi. Bu sizlarga 9 oyga Kamil Sharipjon akadan arka bo'ldi. Bu sizga iyilik, hurmatingizni bersin. Rahmat. Bag'ga beraka bersin. Har bir bersin. Allah razı bo'lsin sizdan. Shunday bandarimiz ko'payib, kebirinda elementarni dagana kelbeydi. Bu berish yıkan hava bardık sırlarını siz bilen bizler bilen bölüşet. Allah razı olsun. Egin teginege Xudoy bereke versin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Shular anakay. Buni vaqtdan o'zi bu bunday o'z qo'rg'on joyga o'xshash biroq joyda anakay changda yo'q. Gumin sevil qo'shinani bilasiz deb aytaylik. O'zingizlar ko'rasizlar, qo'ylar oz,
түшүмү аз болуптур. Дебейбиз коңуш аракет кылып, бирок гумин пайданы гана амалау үчүн сиздерге ушуну айтып беребиз. Мынакей. Биринин эки бар, берекесин бул дыйкан бирок экебиздики болгон эмес да. Анан жалбырагыдан билсе болот, акабиздики кочкул болуп, бу кишиники ачып турат экен. Айырмал туугандар, бир эле жерде, бир эле абада, бир эле турпакта эки кышка гүл аз, бир арыктан түшөт. Негизи гуминдин пайдасыны хаммасыны айырмалоо максатында мынакей. Мына арыктан жагы кошунады, бөлөк башкача турат. Бул жагы айырма. Дыйканчылыгын гүл колдонгондун айырмасы. Урматтуу көрүүчүлөр, жанагы чубукка байлап туруп, рекеге байлап дары чачып аткан ошол нак. Бизде нак деп коет. Алмурут. Алмурутпу? Мынакей. Бул Шарипжан акабыз айтат, бул каары өтө көп жылдык нак даракты. Алмурут дейбиз, алхор дейбиз. Ошону айырмасы дейт, жылың дейт, кара шире тамчылап турат эле. 2 күн болду чачканыма дейт, муну бариктары кара кочкул болуп, сразу бир күн ичинде билдирди. Мөбөсү дагы ошондой турат, анан шире басып, кара шире тамчылап турат эле, ошолору жок дейт. Сразу мындай курт түшө баштаган экен, олор дагы токтоп, ачылып кетти. Айырмасы өтө сонун билинип атат деген сөздү айтты. Ошондо сиздерге айтып жеткизейин деп тартып атканым. Мына урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге жаңы эксперимент. Мынакей, мына сарык болуп турган шланга. Бул нары бериси болуп 50 метр. Машина алыста турат. Жүрүп турат. Бул жерде бирок иш кызуу жүрүп жатат, караң. Гумин чачуунун жоосу дарылоодун эң оңой жолу экен. Респиратордун даже кереги жок, себеби адамдан алыс болгондугу үчүн азыр нурфосту кошуп, гумин чачып атканын учурубуз гүлөстөргө, черешняларга. Бияка өтүп ал. Маяктан ке, маяктан. О, балаңды качты, Нарбек, маяка өтүп ал. Адамдар, инсандар жумушту аткара бергенден кийин ушундай инновациялык жолдорго өтүшөт. Көрбөйсүздөр, жакшы болуптур. Жыгачка байлап туруп, чачуу өтө оңой экен. Жанагы 25 килограммдыкты желкеге асып, оор болуп жүрүп эткен кечээ мага окшоп. Өтө сонун экен. Биз да ушундай шланг менен аткарайлы деген ниетке барып калдык. Канчалык бийик болсо дагы чууп жететти.